Barchaga assalomu alaykum. Siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizningcha ushbu qizlardan qaysi biri ko'proq muvaffaqiyatli va o'ziga ishongan? Ba'zan o'zimiz ichimizda qanday kuch yashiringanligini bilmaymiz. O'zining ichki zaxiralari haqida bilgan odam hayotda o'ziga nisbatan ishonchni ko'proq his qiladi. Darhaqiqat har qanday vaziyatda u tashqaridan yordam kutmaslik, balki qo'llab-quvvatlash va o'z kuchiga ishonish imkoniyatiga ega. Ushbu to'rt qizning suratlariga diqqat bilan qarang, shoshilmang. Avval ularning har birini holatini diqqat bilan o'rganib chiqing. Shu qizlardan birini tanlang. Endi natijalarni tekshiring. Qizlarning qaysi biri sizga ko'proq ishongan ko'rinadi? 1-raqamli qiz. Agar bu qiz sizga boshqalarga qaraganda muvaffaqiyatli va ishonchli bo'lib tuyulsa, bu sizning har bir muammo shaxs sifatida o'sish uchun imkoniyat bo'lgan odam ekanligingizni anglatadi. Bu degani, siz hech qachon qo'rqmaysiz va terminator sifatida oldinga borasiz va siz qiyin kunlarni boshdan kechirasiz, ammo hech qachon hal qilinmaydigan muammolar yo'qligiga va siz albatta yo'lni topishingizga bo'lgan ishonchingizni yo'qotmaysiz. Siz hatto sinovlardan biroz mamnunsiz, chunki siz ularni to'g'ri javobini topishingiz kerak bo'lgan jumboq kabi qiziqish va hayajon bilan sezasiz. Aynan shu xususiyat sizga har kuni hayotdan zavqlanish imkoniyatini beradi. Siz muvozanatli, barkamol shaxsiz. Bu har lahzadan zavqlanish qobiliyatida sizning asosiy kuchingiz. Agar 2-raqamli qizni tanlagan bo'lsangiz, sizning tanlovingiz sizni juda pragmatik odam ekanligingizni anglatadi. Har qanday qaror qabul qilishdan oldin siz hamma narsani sinchkovlik bilan va ehtiyotkorlik bilan o'lchab, qadamingizning barcha mumkin bo'lgan oqibatlarini hisoblaysiz. Barcha ijobiy va salbiy tomonlarni sinchkovlik bilan o'rganib chiqqandan keyingina biron bir jiddiy harakat to'g'risida qaror qabul qilasiz. Siz ichki ta'sirga ergashadiganlardan emassiz. Siz uchun faqat haqiqiy faktlar va mantiqiy xulosalar muhimdir. Sizning kuchingiz ehtiyotkorligingizda. Unga rahmat. Siz haqiqatdan ham juda kamdan-kam adashasiz. Bu sizga ko'p muammolardan qochishga yordam beradi. Ammo bir kamchilik bor. Siz tavakkal qilishdan qo'rqayotganingiz tufayli siz ko'plab imkoniyat va istiqbollarni sog'inasiz. Hech bo'lmaganda vaqti-vaqti bilan o'z-o'zidan qarorlar qabul qilishga va hayotingiz qanday qilib yangi ranglar bilan borlashga imkon bering. Agar siz 3-raqamli qizni tanlagan bo'lsangiz, siz ushbu qizni eng ishonchli deb tanlagan bo'lsangiz, unda sizning asosiy kuchingiz sezgi. Ko'pincha nima uchun bunday qilish kerakligini tushuntirib bera olmaysiz. Sizda to'g'ri yo'lni aytadigan ichki intuitsiya mavjud. Sizni aldash nihoyatda qiyin. Siz yolg'onni aniq his qilasiz va bu sizga sheriklar va do'stlarni tanlashda yordam beradi. Sizni faqat o'zingiz ishonadigan odamlar qurchab oladi. Sizni juda sezgir va hissiyotlisiz. Qaror qabul qilayotganda odatda aqlning dalillarini emas, balki yurakni tinglaysiz. Sizning haddan tashqari hissiyotingiz ba'zan sizni bezovta qiladi. Ko'pincha siz haqiqat bilan yuzma-yuz bo'lishni xohlamaysiz. Xafa bo'lmaslik uchun va ertami kechmi sizni umidsizlikka olib boradigan xayollardan yashashni afzal ko'rasiz. Agar siz 4-raqamli qizni tanlagan bo'lsangiz, sizning tanlovingiz yetakchi, yetakchilik fazilatlariga ega bo'lgan juda ishonchli odam ekanligingizni anglatadi. O'zingizni qadrlash bilan barchasi yaxshi. Siz o'zingizga va qobiliyatingizga suyanishga odatlangansiz va muammoga donolik va jo'shqinlik bilan yondoshsangiz, har qanday muammoni hal qilish mumkinligini aniq bilasiz. Hayotda siz bir xil turdagi harakatlarga e'tibor bermaysiz va turli xil strategiyalarni sinab ko'rasiz. Sizning qat'iyatligingiz ba'zan o'jarlikka aylanadi va atrofingizdagi odamlarni g'azablantirishi mumkin. Ammo umuman olganda siz juda barkamol rivojlangan shaxssiz. Qayerga borsangiz ham hurmat va hurmatga sazovor bo'lasiz. Siz ushbu nufuzga loyiq bo'lish uchun maxsus harakatlar qilmayotganingizga qaramay, hamma narsa o'z-o'zidan sodir bo'ladi. Odamlar sizni kuchli, qiziqarli odam sifatida ko'rishadi va bunday xarizmatik shaxsga yaqin bo'lishni xohlashadi. Shu bilan bugungi video roligimiz tugadi. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, xayr, aziz do'stlar, omon bo'ling.